busotiq darsimizda bo'lsa biz androidniki e, muyim qismlardan bir bo'lgan ya'ni e, androidniki tor bilan bo'lgan aloqasin soзaymiz e, ya'ni androidniki hdtp qismini sөздaйmiz enda androidni HTTP tp qismini сөздеshdaн бұрыn man to bіr maeriаlд мshарқлы сөз и hamda android mulazmetr bilan hucr almashtirdidd mayli yerlikik mulazmetr bo'lsin va yoki mayli boshqa yoqa qo'yilgan denshiniki yoki lentoniki va yoki yidoniki fuchilar bo'lsin yoki o'zimizniki boshqa yoqlar qo'ygan masalan oli bo'lsin. shularni hammasini mulazmetr deb ataymiz mulazmetr bilan endi yana bir bir kompyuter bilan telefon nomi uc telefonga nisbatan kompyuter mulazmetr bo'ldi degan so'z a mishlarni arilika fucr almashtirish odatda ikki xil bo'ldi birs HTTP sh orqli hdtp usul orqali ya'na birsa sokit orqali sokitni ham darsimizni so'zlamaymiz darsimizni so'zlamaymiz sokit degaq b http tushunib olsa n sokitnishuk biz mund tib jiqish bilamiz hiqishmmiz bilimiz ikki xil ya'ni get bo'yicha uhr yo'llash post bo'yicha hujr yo'llash ab endi bu get bilan postniki ma oddiy qilib tushanch beresam get bilan postni de get deganiemas masalan ma maslan masalan man baydo ochsam hozir bayd ichib ma'lum bir narsani izlasam masalan mana malm bir narsanizesam mana yoa qaraydigan bo'lsak manu bir xil endi get usul bo'yicha chinchu bagii qaraydigan bo'lsak uni yana nim demokchi degan jogda mana shu uchurga masalan mana shu iltimosga masalan chinchu nima iltimos deb qoray iltimosqa baga mana shu hurlarni hammasi mslan yuara bian buarbhamda buniki qaryian bo'ls n davoml shikrlab masalani man network degani man

A, mima masalan mabi nomr tizimliklarni ko'proq ko'pd post shekl orqali yo'llaymiz endi get bilan postniki shekli shu post deganimiz endi de ma'lum bir natija qildi get deganimiz endi de yuaraldi bo'ldi endi mana darsimiz qaytib kelsak mshxilikki xil usulda bo'ldi endi degan end qisqarti hyper uh, text transfer prtocol degandan keyin yanimh

Bu HTTP şeyini şükürlə bir şey demek ki ola qosanla mı? Şu vanlı oqısını buldu deyin söz. Vanlı oqısını kösanlı buldu diyen söz. Hem de biz ondursa, Android, Android kaçıp gülüyle. HTTP, HTTP şeyini ki asaslıq ne bilirim? Hem de vanlı biz ma Android kaçıp gülüyle. Hem de Android demiş kanda kılıp e, kanda kılıp e, məlum bir məlum bir

URL adresini saqlay olad ya'ni man bu yera olmoqchi bo'lgan tor bikatni saqlab oladi masalan man nur cheksen deb qo'yayan buda nur cheksen deb qo'yayin nur cheksendankeyin masalan biz mana shu muni ichida turib bugani Başbetnik ev çor qaytar deyəndə nə o çıxır? Nə hissə qmışın hissə qmış başbetnik çor qaytar deyilmişnə. HTTP deməsin biz qaytarıb ver deyəndə. Onda olsa qında qılıb HTTP-ni ikinci yollayım deyiləndə qında qılıb HTTP-ni ikinci yollayırıq. Nə məni zəvəğən qaldı biləm. Mə view-u çıxıb MM-yə button nömrəni tətbiq. MM-yə button nömrəni tətbiq. Yəqin bu button-a get get on get unclick the player. bu anda get bosuna yani bir yere gelmen çok olur <coughs> yani Ma yuvarlanmamda olsa hem ya küçüre pekleye, ya ki bomsa bu yuvarlan hemen çöncü benim kütay bomsa ya. Hem ya ki yuvarlan e Ondan sonra hemen. Onda olsa biz kandaklıp, şu get get çünkü e yollayımız yani get çünkü e yollap alımız. Hem de bu Android ne ki de hem de biz kiyen ki mesela resmi bir app yazıgan çakda nurgun HTTP gongjulu ba, gongjulu ba, HTTP qurallar ya'ni bizga osonliq qilib kerdigan qurallar keyin keyingi soat so'zlaymiz shularni shiltaymiz man faqatms tushunish uchunla maslan matin tushunish uchunla biz bugun darsni shu to'g'riliq so'zlaymiz un bo'lsa oldi bilan man yor mldi bilan yo r URL çoğun de or ldin чоң zida urldn birini qurib olайын ne url a, bu ur қарн болсақ я қарайдыған болсақ мін rl н biзnікi urn boshqa nur'n yana boshqa nurg'un, nurgun masalan host deymiz port deymizk mna nurg'un

мыnа қараydigan бо'lsақ mіna open connection dedi ya, mn open connection ded open connectionni ichida ikisi bor ekan proxy, proxi proxi degani dal buni suzmaymiz man open connection dedi, unda osa bu URL connection deb n shundaymi man open connection n дегеn сөзz иә tshunama bu url connection деп тұр екен url connection tshunday m connecion open connection. Çünkü ben bu mende miyede try keşin uh, işlette değil mi? Bu karada olmuşsa I.O. exception ki ne bu iç şu an ki exception ki onda olsa ben miyede daha muhtur catch Şimdi ne mi? I exception de yazayım. I.O. O exception de yazayım. ma exception mana bu io ma yoqab ketishni sababi ma exceptionni darajasi ustun bo'lgandi ekan ma hozir mani eziishni ojati yo'q unda esa biz hamma eng hong exeptionq hech qaysi nishon ojеt yo'q unda esa agarda xatolik chiqib qolsa error chiqsinx xalin chiqarib qo'yi ada connectiond und saan connectionga dooq chek turibdi qo'aa connectionga chek turib qaraydigan bo'lsak

oldi bilan telefon mulozimetrga bir tal fuchur yo'llaydi a fucjur yo'llaydi fuchur yo'llagandan keyin mulozimetr fuchurni qubul bu telefon qarta man ulandim degan bir fujrniq qaytardi bu telefon qata man ulandim degan bir fucrni qaytirdi an kein telefon ikkinchi qadamda bus oldia li okuydu. Şucu aldığın fücürünü verdi. Demek ki şucu ne andıken kayıtırdı. Ya. Mışındak şekilde buldu. Ya. Mışındak şekildi buldu. Mavu andı. Miyedi ki. Mavu timeout out Mesela connect timeout out Birinci adımlı lence yani. Kol ilişiş.

Әнде біз бе, бе қарайдыған болсақ біз бе қарайдыған болсақ бұнандан башқа ме қарайдыған болсақ хедерсін тәнші әліңіз әк бер әліңіз деген сөзі бұнандан башқа біз де қғ бізге ли қайтды иә ли ли деен ли деміз м а бұны инглізше стрим дейміз иә ли деп қойдыдетте әнде нда олса біз қарайдыған болсақ нса м жерде мен get түсінді get input stream. қарайдыған болсақ мұнда бір fan fфаза бар мін импut strem қйғ бір fа бар нда оса мен м

Read them so. Authorization input stream. What is it? New input stream. Input stream. Input stream. Input stream. Reader. I'm going to say input stream reader. New. Input stream reader-ды қарап алсақ, input stream-не бәсекелде. Мұнда дауса біз бәлбетен connection-дан input stream-не ала get input stream. Дәмі? Ә, мышарқылық біз ә, мышарқылық біз немесе ә, мұлазиметтерден келген фучұрны Оқып алдық ғой, ә, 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 мына ә, input stream reader-ға оқып болдық. Әнде, бұны әнде біз қарап алсақ, input stream reader-ның key read деп бір reader name the best. biz қандай оқимыз деген жағда бы buffer reader қылы мс buffer reader бфередарқылы біз оқып алмыз иа ны баффер туры ма баффер Buffer редер reader редер екен иә бфер редер баффери редер арқылы біз оқып неге әмде баффред редерне екеніз мін рет реімда

while bu aldı bile mi line'a kımmet bireye line ten buffer red line seçin hem de muşuk çıkan kıymet. bu doni naloka sen dosa e, html'ge kuşumuz line neşin ama onun line ten

Biz də də daim məsələn APK qısaq, məsələn API yazsaq, biz daimla bayatamentdən qöncüləyədən HTTP qöncüləyə. HTTP yutless stepdə də biz köpərək işlədirəm, yəni HTTP. Yutless step görürəm, bu qöncüləyə mənimdə krak işlətimə nə vaxt oldu, şiltik qaldı, iki şilə qaldı. Maşını şatdığandan ki bundan əlaqə, bundan məzmunları yoxdur məni o şey məcmu məzmalları bunda izbutamınız faqat onun mənində hazır biz faqat məsələn Büvastda Rushençonun işçi qoyduq adatda bundakı işte, bunda işçi tipə uzunluğa vaxt ayırdıq bundan əslində biz Büvastda Rushençonun işçi qoymayırıq bulan çoxum biz ayırım Şençonun işçi qoyub şurada manqızub ən axırda nəticəsini aldıq qıtındakı yibuz ağzollarını körpütdü qo şunondak

diyege biz HTTP URL connection diye zil etsin yazayım ben onu. Burada mani ben özgür tersem oldu. HTTP URL connection diye özgür Şimdi manen ki

use the use permission eh? initial şilt, permission initial android permission names eh, permission internet to pain eh? inject

Çoğun bir yerde nal olup kaldı diyen size. Onda olsa Ben bir yerde nal olsa URL'ni bəyde olup şunama Open Connection kulduk. Mən bayağı asli əsli kaptırıp bakayım. Yani, yani. E, ha, URL Connection bu posunu.

çıkıp oldu. çıkıp olup şu çıkmadı diye. Yani. Demek yani bir şey edin. connection'dan null kaydı diye söz ya. Yani. Ama null kaydı diye söz. Get input stream'i. Dolayısıyla manemen HTTP connection.

Ә, Баян қынан сәуәбі болса, біз мағы төттін өлден кейін, декет қымақтың мен алдан көттімі бір көттім құшырға мүші мәсілге. Төттін өлден кейін мүші жүшен жаңа ішчі де әнжі өтінің ке торғылындыған соғызу өп қарамаймыз әй саңылығы үшіне. Алайды дәп қая. Әнжі өлден кейін Çoşen yani da, Android ninki HTTP kısmını işletilmemiz. Yani işletsek ne oldu? Sana bayan kadar ki eğer de işletsek yi çan çıkıdı yi

nimalarni qo'shib qo'ydim a bun ya get response code deymiz ya, Re get response cod bu response code degan nima desanglar, ba'zilar qilmaslar, 500 deb, deymiz-ga, desa bazi masalan topl topolmasa odatda. demak shu kod nomeri sha birlikka kelgan kod nomri agarda normal ichliqa bo'lsa 200 yuz qaytadi fa qilgan bo'lsa 310 qaytadi yani, degan bo'lsa. shunaqa o'xshash endi mana qaraydigan bo'lsak un mana mana bosh qarayia HTML htsni avtomatik bizga izgansiz o'xshash usul bilan biz boshqa JSON'larni jisonlarnishu usul bilan ololmiz degan soz biz faqat mush endi bu bizniki birinchi mazun get shaklda etbizakyi yana bir mazmuni bo'lsa post shekilli endi post shekildi deyilishpost ekl eylish mm shunaqa o'xshab ketadi aan keyn yana bir deп qo'yilgan androidda toronda bir qanha man bu yerda ishlaganim uarl http url connection яғни, url дұмаса, http get http post дeп ба а? http get http POST, деп болды hamda men ham buyerda mai cho'qin bir birlab so'zmasii maqsaam biz oxirgi ma kayfa qianchda biz baribir bularni shiltib ketishimiz tan hozir nur'un o'xsha qoli chiqib ketdi нұр'un islarmizi asonlashtirdian ujеt chiqirdian ujеt tushirdigan hammasi tayyor biz faqat shularni totib kelb shilmiz biz bu yerda faqat birsini tshunisqili birsini xizmat cheii tushunisar qiliq hammasiga bir quiqlim berib otb ketmoqhi endi ikkinchi mazmunimiz bo'lsa biz http post o'xshash usul bilan yana my stret post deb qo'ya ekten sr deb qo'yay keinpostni o'xshash a postni o'xshash

qanday yozamiz deganchaa miya qaraydigan bo'lsak tanshaydigan şey bir qancha sanshular bor buniki masalan işte, mh http connectionniki yani e, b set do po uh, do output degani yani masalan e, bu ni degеn so'za shunaqa yoza olishimiz kerak chunki shu shujin boh qism yozamiz biz Uh, Muşk um, kısmını çokum çuruk kılışımız gerek. Ondan ki meyada request methodsini yani request methodsini biz post kut belgilişimiz gerek. Meyada post kut belgilişimiz gerek. Ondan ki meyada hem de ki ma başkalarına hem de belgili insanlar buldu? Belgili insanlar buldu ha. Mesela ma char setsini yok sekiz sek ki ma content typesini ma uh, uh, application w form url

berib bo'aniki ondii qaytib kelgan biz mazmunni oldimiz qaytib kelgan mazmunni mazmunni ilish getga o'xshasha mana miya qaraydigan get input bunyga deb oldik. mushi qismi mush qismi get bilan postniki o'xshamaydigan qismi yana buni ichida muhim desak birsiga mau andei ma yozgan qismi ma yozdg'an qismi manush qismi muush qismi ham postnikiga o'xshamaydi e, bolalar o'zlari'i sinaq qilib ko'rab salar bo'l postni ndi e, postda masalan qanday shekil post desak malum biramkrishbuyrgamaa

Ee, mesela nandım başka. Mesela i̇şte, manikini misal kolay, mi soğulayım ben? Kiriş tep.

lach chiqirib bo'lgandan keyin o'tib ket qaraan post shekilli shunga o'xshash shuyeranio'ni tepib sinab boqsa bo'ldib sinab boqsan bo'ldi postnikini sinab snaosaostniii mana bu yerda vaqt munosibti bilan yozmay ha ua yozmay biz faqat b mushuk qismlar o'xshmaydi dedima mushuk mush qism mushakka ec o'xshamaydi q'i o'xshash Bu hem <coughs> de Http yani Android restore olumuna puter ilişkinin ki bir hızlısı oluyor. Onundan başka yine yani, Http get plan Http client yani http post http client client ush masalan uch xil ya'ni mana har harkii masalan http client bilan turib birla shiltib turib usuli turib ya'ni http client orqali qelish http client orqali qelish biz http connection orqali qildik http connection orqali qildik http client orqali usullari bu http client orqali kelishr usuli

şəcəm məndə qətkə ədəb oğlanım sözünə ötüb kəsək yəni bu məyto çuqub sözüşməyimiz kerak bu məzmurları şənin lakin işkirlə təpsili çevirib gəlmişəm qızuqçular izninib iznin materialı görüb təpsili düşünib başlasın bulda bugünkü http bu nə sətik dərs məşəncilik